Assalomu alaykum azizlar, hurmatli kuzatuvchilar. Inshaalloh Madina Munavvaradagi aeroportdamiz. Toshkentdan uchgan samolyotda ziyoratchilarimiz yetib kelishdi. Mana chiqib kelishyapti, Xudo xohlasa. Mana hoji akalarimiz. Hammalari chiqishyapti. Sog'-omon yaxshi yetib kelib olishdi. Parvoz juda ham chiroyli o'tdi degan umiddamiz inshaalloh. Kuzatib boringlar, albatta keyingi ziyoratchi siz bo'lishingiz mumkin. Assalom. Azizlar, Xudo xohlasa mana ziyoratchilarimiz kelib olishdilar. Mana hojilarimiz. Birinchi avtobusimiz bu. Mana hoji akalar, hojijonlar kuzatayotgan ziyoratchilarimizni uydagilari, yaqinlari, tanishlari kuzatayotganlar hammalari inshaalloh sog'-omon yetib kelishdi. Madina xalqaro aeroportidan inshaalloh mehmonxonamizga qarab yo'l oldik. Hammalari sog'. Hamma yaxshi parvoz qildimi? Hoji onamsiz, endi hoji otamsiz, men uchun bir olamsiz. Chipta oldim Makkaga, endi hoji onamsiz, endi hoji Azizlar, Masjid Nabaviydamiz. Hoji onalarimizni ana shu turlarga olib yuribmiz. Yaxshi bo'lyaptimi hoji onalar? Kamchiliklar bo'lyaptimi? Kamchiliklar yo'qmi? Taassurotlar qanaqa hoji ona? Yaxshi bo'lyaptimi? Salomat. Yuraveringlar, yuraveringlar, yuraveringlar. Hoji onalar, kamchiliklar bo'lmayaptimi? Ziyoratlarimiz yoqyaptimi? Yuraveringlar, yuraveringlar. Hoji ona qanday, kamchiliklar yo'qmi? Inshaalloh jo'natyapmiz. Hurmatli kuzatuvchilar, срочный прямой эфир va intervyu. Hoji onamiz gapirmoqchi ekanlar. Mani bu yerga ikkinchi kelishim, bu yer juda muqaddas joy. Mazza qilib kelinglar. Hamma o'zbekistonliklarga kelsin shu yerga. Biz mana ikkinchi bor kelishim. Kamchiliklar bo'lmayaptimi? Kamchiliklar yo'q. Hamma narsasi zo'r. Xudo xohlasa ziyoratlar boshlandi. Ziyoratlar mana bu keluvdik, boya keluvdik, hozir boshlandi. Inshaalloh. Salomat bo'lsinlar. Xush kelibsizlar. Endi hoji onamsiz, endi hoji otamsiz, men uchun bir olamsiz. Chipta oldim Makkaga, endi hoji onamsiz, endi hoji otamsiz, men uchun bir olamsiz. Chipta oldim Makkaga. Mana ziyoratchilarimiz. Nurdinboy qanday bo'lyapti? Boburdan. Siz qayerdan? Angrendan kelganlar. Siz? Toshkent. Toshkent. Qayerdan? Quyi Chirchiq. Quyi Chirchiqdan yuraveramiz. Samarqand. Siz? Toshkent viloyati. Toshkent. Jizzaxliklar bitta qo'l ko'tarib yuboringlar deydi. Hammasi Jizzaxdan ekan. Hormanglar, xush kelibsizlar. Siz qayerdan hoji ona? Siz ham Jizzaxmi? Jizzaxda Masu kolxozdan. Salomat bo'linglar. Kim qayerdan aytib ketinglar? Boburliklar. Boburdan keldi. Chirchiq, Quyi Chirchiqmi? Chirchiq o'zidan. Ayravat. Xush kelibsizlar mana. Sizlar qayerdan? Sizlar ham Jizzax, boshqa davlat yo'qmi deydi-ku. Ildamlab ketyapmiz gruppamiz oldinga. Yuraver, yuraver. Hoji aka bitta qarab qo'ying mana, hoji akalarimizni boshladik. Съёмка jarayonlarimiz mana hoji akalarimiz. Yuravering, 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 xush kelibsizlar. Yaxshi dam oldinglarmi? Xudo xohlasa mana. Kelaveringlar, kelaveringlar. Bir qator bo'lamiz faqat, bir qator. Jizzax shahar bir qator bo'linglar, ey. Yuraveramiz, yuraveramiz, to'ldirib, to'ldirib. Xush kelibsizlar. Yaxshi dam oldinglarmi? Yuraveringlar, yuraveringlar. Bir qator hoji aka, hoji onalar, iltimos bir qator bo'ling. Farqi yo'q, bir qator bo'ling endi. Mana hoji onalarimiz kelishyapti mana. Yaxshi dam oldinglarmi? Salomat. Hop. Kelaveringlar, kelaveringlar. Chaqirsang deyman labbay, borguncha aytay labbay, hajga borgim keladi. Shaytonga tosh otsaydim, gunohlarim tugsaydim, Madinada qolsaydim, hajga borgim keladi. Saflarni buzmasdan kelaveramiz, safni buzmanglar. Kelaveramiz inshaalloh, oz qoldi. Hadi, شوية شوية. Hadi guruh. Kelaveringlar. Kelaveramiz, kelaveramiz. Kelaveramiz. Qanchagacha to'xtatib yerga qaraymiz. To'xtang, o'ngga to'xtang, o'ngga saflam to'xtanglar. Kechalari uyqu yo'q, shirin xayol. Ka'baga qaraymiz, Allohu akbar, duo qilamiz. Soatda hajga borgim keladi. Labbay Allohim labbay, chaqirsang deyman labbay, borguncha aytay labbay, hajga borgim keladi. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن.